Assalomu alaykum, obunachilar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Yaxshi o'tirdilaringmi? Surxondaryoda dahshat. Mana qarangna, 2 kishiginani oyoq izi. Qor dahshat, bunday pogoda. Kamdan kam bo'ladi, qaranglar, 2 kishiginani oyoq izi. Ko'ryapsizlarmi? Moshinam yo'q edi, hozir bitta ham moshin o'tmagan ko'chadan mana. Super, kimnidir ishi bo'lgan chiqqanda. Bunday pogoda Surxondaryoda juda kam bo'ladi. Shu ham bittasi bu yoqqa burilgan ekan, bittasi bu yoqqa ketgan, to'g'riga ketgan. Mana tarafga hech kim burilmagan ekan, buni qaranglar. Nahotki ya, mana 8 bo'lyapti. Bu yoqqa bir kishi ketgan ekan. Qor yarim metr pastda, 40 santimetr. Bugün kor yağmayı yürgen joylarga bu yam katta natijada. Samarqand, vodiylar biz uncha bilinmaydi. Obunachilar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mingtaga yaqinlashyapmiz. Agar mingta bo'lsa, menga 14 ga sovg'a qilgan bo'lasizlar. Katta rahmat sizlarga.